Tushunaman, lekin kam-kam. 1.83, 19,5. Do'ppili tomni bilmaganlar uchun mana shunaqa joyda ko'z kesib qolsa, bag'i mana 1.30 ga, bag'i mana 30 santimetr. Qanaqa qilish kerak? Tepasiga mana shuncha do'ppi qo'yish kerak. Jiddiy. O'ng tarafda shu 30 santimetr, bag'i 1.30. Shunaqa joylar kelib qolsa, shunaqa qilaverasizlar, ko'rganlar.